Quloq soling do'stlar, bu safar unutilsin bari dard azob. Shukr deylik turib ton sahar, yaxshilikka yozlar savob. Puli yo'qni nazarga ilmay, davramizga qo'shmadikmi yo? Yana kimni ranjitdik bilmay, deydilarki bu qaytar dunyo. Kimlarnidir g'ibat qilibon, gunoh qilib qo'ymadikmikan? Kechirmasa gar o'sha inson, Allohim ham kechirmas ekan. Ezgulikni barfo yetaylik, yomonlikni yuqtirmay dilga, yaxshi inson bo'lib ketaylik. Bu dunyoda so'nggi manzilga. Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadri balan qadrdonlarim. Agarda sizlarga shu video roligim ma'qul kelgan bo'lsa, sizlardan like. Agarda kanalimiz yangi bo'lsangiz, obuna hamda fikrlaringizni kommentariyada kutib qolaman do'stlar. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.